qizlarizga, ayollarizga, kelinlarizga bir qarang. Qaysi holatda ko'chaga chiqib ketyapti, qaysi holatda kiyinyapti? Siz mas'ulsiz bunga. Janobi Sarvar olam marhamat qilib aytadilar. Bir yaxshi boamal ayol, bir yaxshi boamal ayol 70 ta avliyodan a'lodir. Iymonda, ibodatda bo'lgan ayolni 70 ta zohiddan a'loroq deyilishi, chunki bu ayol birinchi vazifasi erni rozi qilish, bolani boqish, bolaga qarash, mana shunday katta bir ibodat turibdi. Buni keyingi hadislarda yana aytib o'tamiz. Yana bir yomon beamal so'zini subuti yo'q ayol 70 ta yomon erkakdan ham battarroq debdilar. Kechasi bolasini yig'laganini sababidan uxlolmagan onaga 20 ta g'ulom ozod qilgan barobarida ajr savob beriladi. Duolar qaraladi. Kechasi bolasini yig'laganligidan bezovtalanib, uyqusidan kechib bolaga qarash, ba'zilar hali nimaga 3 marta onaga degan, nimaga 3 marta yaxshi onaga degan deydi. Mana hammamiz ham otamiz. Ota nima deydi ota? Tinchlanib bo'layin deydi. Yo'miga nima qiladi? Boshqa yurib ketadi. Uyqusini g'amlaydi. Ete ishga borishim kerak, buni chakayini o'chirib deydi. Ona nima qiladi? Kechasi bilan bezovta chiqadi o'sha bolasini g'amida. Bolasini uchun uxlamaydi. Shuning uchun onaning haqqi juda katta. Allohni qarang, o'zini bolasiga qarayapti demayapti. Alloh shu onani uxlamasdan bolasiga qaragani uchun 20 ta g'ulom ozod qilgan savobini beraman deb turibdi. Bolasini bemorligi tufayli oromini yo'qotgan ona, agar bolasini tinchlantirish uchun harakat qilsa, uni ayiblarini kechirsa, unday onaga 12 yillik maqbul ibodatni savobini Alloh ato qiladi. Bola yig'layapti, kasal, isitma, xarxasha qilyapti. Shu bolasini sog'aytirish uchun ona yuguryapti. Qandoq qilsam bolam tinchirki, qana qilsam bolam shifo berki, qana qilsam bolam sog'ayarkin deb yuguryapti. Undoq qilib ko'ryapti, mundoq qilib ko'ryapti, ammo qarg'amayapti. Sen boshimga balo bo'lding-ku, annaqa deb, mana bunaqa deb qarg'ayotgan yo'q. O'lsang o'laqo. Bolam sog'aysa bo'ldi deb butun hamma ishini qo'yib bolasi uchun yuguryapti. 12 yil maqbul ibodatni Alloh ato qilar ekan. Erkaklarga bunaqa ibodatda bor. Ayol o'shaning uchun buni shunchalik bolasiga qarashlik, o'z oilaga qarashlik savobi katta. Jonivorni sog'ayotgan ayol deydilar janobi Sarvar olam. Echkimi, sigirmi sog'ayotgan ayol bismillahir rohmanir rohim desa, jonivor uni haqqiga duo qilar ekan. Jonivor uni haqqiga duo qilar ekan. O'sha jonivor mana halol etding sutimni deb haqqiga duo qilib turar ekan. Qarang, uni elayatib bismillahir rohmanir rohimni aytgan ayolning rizqiga, xonadoniga Alloh barakot qo'shib berar ekan. Un elayatib bismillahir rohmanir rohimni aitsa, qarang, uyiga barakot qo'shib berar ekan. Bizda bu odatlar ayollarimizga kamayib ketgan. Buni aytib qo'ying, tayinlab turing. Uyini supurayotib ayol kishi Allohni zikrini qilgan. Ayol kishi uyini supurayotdi, Allohni zikrini qilib turibdi. Alhamdulillah, Allohu akbar, subhanalloh, zikr qilib turibdi, Allohni eslab turibdi. Xonayi Ka'bani supurgan darajasini Alloh berar ekan o'sha ayolga. Uyi supuratu la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh. Hayyika subhanalloh. Alhamdulillah. Shunday salovatlari tursa, xonayi Ka'bani supurgan savobini Alloh o'sha ayolga ato qilar ekan. Bir pokdomon ayol namozini va ro'zani ehtirom va ehtiyot qilsa, uni ustiga erini xizmatlarini chiroyli ado etsa, uning uchun jannatni 8 eshigi ochilib turadi. Uning uchun jannatni 8 eshigi ochilib turadi. Kimgaki Alloh iymonlik, e'tiqodlik ayol ato qildimi, dinni yarimini beribdi. Yarimiga o'zi harakat qilsin. O'sha dinni yarimini qanday olgan bo'ladi? O'sha ayolini yurish-turishi, muomlasi erini Allohni tanishga olib keladi. Ko'pgina erkaklarni ibodatga kirishiga, to'g'ri yo'lga tushib qolishiga ayollar sabab bo'lyapti. Shuni guvoh bo'lyapmiz. Shirin gapirib, to'g'ri gapirib, chiroyli gapirib, erini hidoyatga kirishiga, namozga kirishiga, boshini sajda etishiga ayollar sabab bo'lib qolyapti. Homilador ayolni dedilar, o'tkazgan tunlarini, ibodat qilgan kunlari esa ro'za tutgan hisobiga kiradi. Qarang, homilador ayolni o'tkazgan tunlari ibodat qilgan kuniga va ro'za hisobiga kiradi. Bir farzand tavallidi uchun onaga 70 yillik namoz va ro'za savobi bitiladi dedilar. Tug'ruq vaqtida dard uchun har bir tomiriga haj savobiga teng savob yoziladi. Onalarimiz shunday bo'lib o'tib ketishgan. Bu qanday ayollarga? Eriga itoat qilgan, ibodatda mustahkam bo'lgan, erini buyrug'ini bajargan, eriga itoat qilgan ayollarga mana shunday mukofot. Ha, ayollar deb yuramiz ko'pchiligimiz.
Mana bunday savobni Alloh iymon e'tiqodda bo'lgan ayollarga ato qilar ekan. Agar dedilar janobi sarvar olam, bir ayol farzandini tavalludidan keyin 40 kun muddat ichida vafot etib qolsa, unga Alloh taolo shahidlik darajasini ato qiladi dedilar. Tug'ish holatda ketgan yoki tug'ib 40 kun ichida ona vafot etib qolsa, shahid darajasini beradi Alloh. Kechasi yig'lagan bolasini qarg'amasdan emizgan onaga bir yillik namoz ro'zani barobarida savob beriladi dedilar. Qarg'amasdan deganda baribir insonda chidolmasdan qarg'avoradi. Shirin uyquda endi. Shunga ham chidab Xudo bergan ne'mat bir kun menga qaytadi. Menga savob Allohning bergan ne'mati deb emizsa, bir yillik ro'zayu namozni savobini Alloh ato qilar ekan. Bolasini sut emish muddatini Alloh Qur'onda aytgandek ado etgan. Onaga bir farishta kelib, senga Alloh jannatni vojib qildi degan xushxabarni berar ekan. Safardagi eriga xiyonat qilmasdan uyida o'tirgan ayol eri safardan kelganda yaxshi kutib olsa, unga 12 yillik nafl navozi savobi beriladi dedilar. Eri rozi bo'lgan holda vafot topgan ayolga jannat vojib bo'ladi dedilar. Eri rozi qilish Allohning buyrug'idan keyin ayollarga eri buyrug'ini bajarish, eriga itoat qilish, oldin ayollarga Allohni va Rasulni buyrug'iga itoat qilish va keyin erini buyrug'iga itoat qilish. Erkaklarga Allohni Rasulini buyrug'i birinchi va keyin ota-onaga itoat qilishlik. Erri rizoligini topish ayollarga ota-onasi nima u mas'ul emasmi? Yo'q, ota-onaga o'g'il bolalar mas'ul. Nikoh o'qilib, ahdi nikoh o'qilib oila qurildimi? Erri roziligi endi ayolga birinchi. Janobi Sarvara olam Muhammad sallam Bi Fatima onamizni xonadonlariga bordilar. Qarasalar nihoyatda xafa holatlar, ko'zlari shikan, yig'lagan. Rasululloh sallam Bi Fatimani bu holatda ko'rmagan edilar. Haligi holatda ko'rib, "Ey Bi Fatima, Fatima qizim, nima bo'ldi sizga? Sizni kim xafa qildi?" Ko'zlaringiz yig'lagan, "Yo'q, ota, men yig'laganim yo'q, hech kim xafa qilgan yo'q. Yo'q qizim, ayting. Kim xafa qildi sizni?" "Yo'q, otajon, men hech kim xafa qilgan yo'q. Bu yig'im xursandchilik yig'isi." "Ey otajon, men hazillashaman deb kuyovingiz Hazrati Ali'ni ko'ngullariga bir azor ozgina qattiq tegib qo'yibman. Shuning uchun gunohimni keching, yo Ali deb atroflarda 7 marta aylandim. Yo Fatima kechdim, kechirdim, men ko'nglimga olganim yo'q, xafa bo'lganim yo'q desalar ham, yo Ali kechiring meni gunohimni bilmasdan sizlarga azor berib qo'yibman dedim. Yo Fatima men roziman, kechdim, hech qanaqa sendan xafa emasman dedilar, shunga xursand bo'lib yig'layapman dedilar. Shunda Rasululloh aytdilar, yaxshi ham kechirim so'rab siz yo Fatima, agar Ali sizdan xafa bo'lib siz dunyodan o'tganingizda men sizni janozangizni o'qimasdim. Qizim bo'lganingizda ham dedilar. Qizim bo'lganingizda ham men sizni janozangizni o'qimasdim dedilar. Eri roziligini topib vafot etgan ayolga dedilar shuning uchun jannat vojib bo'ladi. Ayollar, biz ayollarni mas'ulmiz. Javobgarmiz. Bularni haqqi gardanimizda ko'p. Farzandlarimizni, ahli ayollarimizni oilada erkaklar vazifamiz juda mas'ul biz. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki astaidu billah ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Sadaqallohu azim. Ey iymon keltirganlar, o'zlaringizni, bola chaqangiz, oilangizni do'zax o'tidan saqlang. Yana marhamat qilib aytadilar janobi sarvar olam kullukum ra'in va kullukum mas'ulun ar-ra'iyatihi. Har bir erkak o'z oilasi rahbar, javobgar, mas'ul. Rahbarlar qo'l ostidagilar haqida Allohning oldida javob bersa, biz ham erkaklar qo'l ostimizdagi ayollarimiz haqida, farzandlarimiz haqida Allohning oldida javob beramiz. Ahli ayollarimiz omonat. Bu omonatni ado qilishlik uchun birinchi farzandlarimizni, qizlarimizni, ayollarimizni satr avrota saqlamoqimiz kerak. Satr avrotga ahamiyat bermoqimiz kerak. Bizda satr avrotga ko'p gapiramiz. Ahamiyat yo'q. Ahamiyat bermay ham qo'ydik, ochiq aytganda. Berpavo ham bo'ldik, loqaytan bo'lib ketdik. Juda loqayt bo'lib ketdik, haddan tashqari. Satr avrot farz ayollarga, qizlaringizga, ayollaringizga, kelinlaringizga bir qarang. Qaysi holatda ko'chaga chiqib ketyapti, qaysi holatda kiyinyapti? Siz mas'ulsiz bunga. Javobgarsiz. Yana omonatdan bittasi farzandlaringizga, ahli ayollaringizga Allohni tanitish, ibodatga boshlashingiz kerak. Ayollaringizga tushuntiring, oilangizga eting, farzandlaringizga eting, "Bolam namoz o'qi,
Men şunda men senden razı bulemen. Ayalım şunca il birle turmuş kıldık. Farzellik bulduk. Men senden razı bulsam Allah razı buledi. Yer razı Allah razı değilgen. Meni razılığına karidiyan bu sen. İbadet kıl namaz okudup itin. Sekin astarik bilen şüntürün. Şirin yol bilen şüntürün. Ayalılarda İslam'da oranın uluğluğunu şüntürün. Ona sıfatı hürmet kılışın şüntürün. Mana bunday ulug' maqomlar berishi, har bir qilgan ibodatiga, har bir oilaga qilgan xizmatiga ajr savobini berishini yetkazing.